Agar ikki yulduz yonma-yon turib, osmondan nur sochsa, ularni kuzatish albatta juda ham maroqli. Faqat shundagina ikki yulduz bir-birini to'ldirib, charaqlab yorqinroq nur sochadi. Agarda ikki gul yonma-yon o'ssa, ularga tikilish yanada yoqimli. Ular yanada nafisroq xushbo'y tus oladilar. Lekin qanday ajoyib agarki ikki yurak yonma-yon bo'lsa, ular yulduzlardan ham porloq va gullardan ham go'zalroqdir. Aziz ayollar, doimo biz bilan yonma-yon bo'lib, borlikni to'ldirib yuring. Sizni 8-mart bayrami bilan tabriklab, shu qo'shig'imizni sizga sovg'a tariqasida taqdim etamiz. Sayyot.com Tohir Sodiqov. Necha bor sevmayman deb men o'zimga. Shuncha bor adashdim boqib ko'zingga. Yana sen, yana sen, mening vasliga tug' xayolimda. Sen uchmas yagona mavzuyimsan umrimda. Shoirlikda yo'qdur mano aniqdur yozganlarim. Oddiyroqdir qo'shig'im ham balki yoqmaydi. Tasvirlashga so'zim yo'q, baholashga o'rin yo'q. Orzu qilsam umid yo'q, o'zgarmasin hech narsa. Sevaman, bu yetmaydi bilaman. Songe qilgan xatolarim bu. Senga yo'q ishonmanglar deganlarim bu. Endi chi tanirman bu ahvolda men do'stlarim. Tushunar yoki kularmi kimlar bilmadim. Bu yoki zanjir band qalbim endi sening mehringa. Ko'rinmas kishanlar solgan ajib sehringa. Tariflashga o'rin yo'q, baholashgacha sovrin yo'q. Bundan o'zga chora yo'q, o'zgarmasin hech narsa. Sevaman, bu yetmaydi bilaman. Sevaman, ishonmaysan bilaman. Men mas kimdir o'zga asalim deb seni erkalasa alamdaman sen befarqsan kim bilansan sevaman bu yetmaydi bilaman. Somewhere